Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari uchun bu galgi ma'naviyat va ma'rifat darsi har qachongidan noan'anaviy tarzda bo'lib o'tdi. Boisi bu galgi ma'rifat soatida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi viloyat musiqali drama teatriga taklif etildi. Ma'naviyat maskanida bo'lib o'tgan tadbir O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasini ijro etishdan boshlandi. Shundan so'ng teatr jamoasi xodimlari uchun dramaturg Nazirjon Rahimovning Oqibat asari asosida sahnalashtirilgan spektaklni namoyish etdilar. Bir yostiqqa bosh qo'ygan suyanchig'idan ayrilib, yolg'izlikdan qiynalayotgan otaning istiroblari, 3 nafar farzandning kattasi bo'lgan akaning otasiga mehribonligi-yu, uka va singilning meros ilinjida ko'rsatgan soxta mehrlari hamda oqibatsizliklari teatr jamoasi tomonidan zo'r mahorat ila ko'rsatib berildi. Darhaqiqat kino yoki konsert tomoshalarini televideniya yoxud internet orqali tomosha qilish, zarur bo'lsa ulardan nusxa ko'chirib olish mumkin. Lekin teatr shu qadar nozik san'at turlaridan sanaladiki, tomoshabin rol ijro etayotgan aktyorlarning nigohi va nafasini, har bir so'ziyu xatti-harakatini jonli tarzda ko'rib, his qilib turadi. Ko'z oldida sahna turadi. Shu yerda aktyorlar bilan birga yashaydi, yig'laydi, kuladi. Andijon viloyati musiqali drama teatrining ijodiy jamoasi tomonidan sahnalashtirilgan spektakl ichki ishlar organlari xodimlarida katta taassurot qoldirdi. Bir so'z bilan aytganda namoyish etilgan spektakl xodimlarning ma'naviy va intellektual salohiyatini yuksaltirish, estetik tarbiyasini yanada oshirishga qaratilganligi bilan ham ahamiyatli bo'ldi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari uchun bu kabi teatr tomoshalarining namoyish etilishi kelgusida ham davom etadi.